Hammaga assalomu alaykum. Ko'rib turganingizlar sizlar bilan yana Abdurasulov gullab tashadim xalaqit qildim. Bugun sizlar bilan dunyoga taniqli brendlardan bittasi turk tilida IKEA, ingliz tilida IKEA. O'zbekchasiga mebel magazin. Mebel magazinga sayohat qilamiz deb o'ylamagandingizlar to'g'rimi? Marhamat, ketdi. Turkiyada mebel narxlari qanaqa degan savollar ko'p kelib tushadi. Ko'pchilik tanishlarim so'raydi. Turkiyadan mebel o'zimga olib kelsam bo'lmaydimi? Turkiyada mebel narxi qanaqa? O'zbekistonga o'xshab mebellar qimmatmi deyshadi. Endi hamma mebel do'konini ko'rsatib bera olmayman-u, lekin bu do'konni ko'rib turgan do'koningizlarni ko'pchilik bilsa kerak. Nafaqat Turkiyada, boshqa davlatlarda ham, shaharlarda ham bu do'konning o'zini filiallari bor. Hozir kirib ichini ko'rsatib chiqishga harakat qilaman. Bu yerda faqat mebel emas, uy jihozlari ham bor. Boshladik. Sayohatimiz mebel do'koniga bo'ladi deb o'ylamagan bo'lsangiz kerak. Eng qizig'i sayohatimiz mana shunaqa jonivorlar bilan boshlanyapti. Kimga shunaqa jonivorlar kerak bo'lsa, 393 4000 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Yana bitta qiziq ma'lumot. Bu do'konda boshqa davlatdagi filiallarida kirsanglar vaksinatsiyadan o'tganingizlar haqida QR kodli sertifikat so'raydi. Nimagadir bu safar Turkiyada so'ramadi. O'tgan safar kirganlar uchun alohida sertifikati bor, vaksinatsiyadan o'tgan odamlar uchun alohida bor edi. Joyi vaksinatsiyadan o'tmaganlar uchun alohida qilib qo'ygan edi. Biz poduldan birinchi boshladik. Ko'rib turganingizdek, aksessuarlar uy uchun kerakli bo'ladigan veshelkalar, masalan, uchun krushka yoki yostiqchalar naryoda, yoda mana iskustvenniy gullar. Solishtirib o'tish uchun masalan bittasini narxini ko'rib berishim mumkin. Hozir shu yerda mana shu turgan 3talik komplektda 70 lira ekan. Uzr, men hozir yanishib ketib qolman. O'zi birinchi showroomini aylanib chiqib, keyin pastga sotib olish uchun podvalga tushish kerak ekan. Chunki tepadada o'zi aylanib chiqadigani birinchi jihozlarni to'g'irlab, qatga nima qo'yiladi, to'g'irlab qo'ygan. O'shanisini ko'rib, keyin tushish kerak ekan. Men bu yerga nimaga kirib ketib qolganim sababi, men to'g'risini aytsam, bunaqa arava olishim kerak edi, chunki ham narsalarni ko'tarib yuramanmi, ham videoga olishim kerak, ham ko'tarib yurishim kerak edim. Сразу pastga tushib ketdim. Mana hozir tepa qavatga qaytib chiqdim, showroomga kirish oldidan. Bularning o'zini oshxonasi ham bor. O'tgan safar mana shu oshxonaga faqat vaksinatsiyadan o'tganlar, vaksina olganlar kiryotdi. Hozir COVID bo'yicha ko'rilayotgan choralar ko'pi bekor bo'pti. Maska bilan yurisham, face code ham atmen bo'lgan. Shuning uchun hozir indamayapti shekil. Mana yana orqasidan kirib ketib qoldi bu xotinimiz. Ayollar bilan shoppingga kelsa shuda. Shahzo u yoqdan boshlaydi, birinchi boshlanishida u yoqdan boshlab kiramiz. Oxiri mebel magazinni boshlanishiga kirib oldik. Bu magazinning nomi turkchasiga IKEA deyishadi. Hozir men IKEA desam, ahmo, IKEA emas, unaqa-ku, mana bunaqa-ku deyishadi. Hozir men kirishda qaytadan so'radim. So'rasam, yo'q, Turkiyada hamma IKEA deb aytadi bu magazinning nomini. Boshqa odamlar IKEA. Stilla qanaqa? Sizlarga yoqotdim. Mana masalan, menga mana shu uyutni bo'lib, chiroyli bo'lib ko'rinadi. Nimani narxidan boshlaymiz?
kelinglar, mana mana shu mehmonxonadan boshlaylik. O'zi IKEA Shvetsiyaning brendi. Butun dunyoda bor. Endi buni ko'pchilik biladi. Hozir men prosta hali chetga chiqmagan odamlar bilan ko'p narsani sekin-sekin o'rgatish maqsadida qotganim uchun o'man kimdir ensasi qotsa ming bor uzr. Mana endi narxlarni solishtirishim. O'zi главный вопрос bo'ldi. Главный maqsadimiz narxlarni solishtirish. Mana mana shu televizor turgan. Qanaqa sizlarga yoqdim? Bitta narxini ko'rib bering. 4970 lira. Bu divanch. Ummi 499 lira. Bu hamma ko'rib turganingizlar shu kitob javondan tortib stol hammasi showroomda ko'rayotganingizlar hammasi sotuvda bor. Bu yerda hozir showroom pastga tushsanglar do'koni bor, hammasini tayyor mahsulotlar bor, bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Uyi shunaqa bezatish nima deyapti? Minimalizm dedim. Mana mana shu divan, kreslo 4099 lira. Mana bu devanimiz bo'lsa 2499 lira ekan. Yoki de bunisi 4499. Mana ham boshqacha ekan, o'ziga yarasha 5499. Mana televizor qo'yilgan podstavka nima deyapti? Televizor tagiga. 2025 lira. Bu javon nima deyapti? 1899 lira. Xo'p. Stolimiz taxtadan ishlangan. 3300 lira. Stul bo'lsa 679 lira. Yana bitta qiziq narsa hozir sizlarga. 25 kvadrat metrli bir xonali xonadonga qanaqa joylashtirish mumkin narsalarni deb o'ylaysizlar? Mana sizlarga tayyor shpargalka. Xonadonni studio holatiga keltirsanglar, IKEA bilan bemalol to'ldirib olsanglar bo'ladi deb belgilashyapti. Ko'rsatib berishyapti showroomda. Kvadrat metr. Shunaqa uyutni qilish mumkinmi? Ha? 25 kvadrat metr. Xo'p, bu yerda shunda sizlarda kichkinagina oshxona bo'libdi. Oshxona bu yerda o'tirib yeyishiga tayyor joy qilingan.
Kuhunliğini teyge karayla joylaştırgan kırmaşinani. Bu bo'lsa hojatxona ve duş. Endi bir kişilik yotoqxona ham bor. Kelinglar shu bir kishilik kravatning narxini ko'rib qo'ya qolinglar. 1150 lira. Bunaqa dizaynga nima deysizlar? Chiroyli-a? Showroom aylanishda davom etamiz. Bunaqa dizaynga nima deysizlar? Menimcha mana shu stil anchadan beri bor va hali ancha yillar davomida modadan qolmasa kerak. Mani shaxsiy fikrim, bunga kim qo'shiladi, qo'shilmaydi bilmayman. Bir-biridan chiroyli. Mehmonlar o'tirish xonasi. Suhbat qilib o'tirishga yonida kechki ovqat uchun chiroyli qilib joy tayinlab qo'yishgan. Yana yonida o'tirib o'zingiz ishlaringizni hal qilsangiz bo'ladi. Lüstra qanaqa? Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Shunaqa lüstralar hali ham urfdami? Yoki bo'ldimi? Bularni zamoni o'tdim. Fikringizni kommentariyada qoldirarsizlar. Bu mebellar. Ko'rib turgan mebellar 11847. Shu hozirgi ko'rgan xonamizni orqa tomonda ko'rinishi. Ko'chadan ham mana mebellar qanaqa ko'rinishini bilib qo'yinglar, jihozlar, IKEA jihozlari qanaqa ko'rinishini bilib qo'yinglar deyishgan bo'lsa kerak. Bu yerda bu divan kreslolardan tashqari shunaqa kichkina yostiqchalarni alohida-alohida sotishadi-da. O'zingizlar xohlagan ranglarni tanlab olib, kollaboratsiya qilib, o'sha o'zingizlarga tushadigan xonalarni aboyiga yoki xonalarni aksessuarlariga tushadigan ranglarni tanlab olib, xohlaganingizdek qo'ysangiz bo'ladi. Mana masalan shu bejevi rang deydimi? Qaymoq rang. Yashil yostiqcha qo'ygan. Shunga boshqa rangdagi, mana mana shunaqa shaftoli rangidagi yostiqcha qo'ysa ham bo'ladi, masalan. Shuncha kresloni oldidan o'tib, sizlarga shuni obzor qilib berib ketmasam bo'lmadi. Aynasi shu ko'z zalda aja. 2599 lira. 3899 lira.
2699 lira. Hammani tabiga mos o'ziga yoqadiganlaridan topsa bo'ladi. Xona kichkina, televizori tagiga podstavka kerak deganlarga mana kichkinagina qilib ishlab qo'yishibdi. 1920 lira. Bunaqa rangi ham bor. Bunaqa rangi ham bor. Bunisicha 4420 lira. Beş mi sekiz yüz otuz beş lira. Bu ham o'ziga yarasha chiroyli ekan. Ayniqsa ichiga ana idishda olan taxlab qo'yishibdi. IKEA'da mebellar, uy jihozlari, aksessuarlar juda ko'p bo'lganini hisobiga hammasini ko'rsatishga to'g'risi imkonmi yo? To'g'ri tushunasizlardigan umiddaman. Agar aynan IKEA haqida qanaqadir yana boshqa ko'rgilar kelib, o'zingizlar ko'rib chiqmoqchi bo'lsanglar, bu yerga kelishi imkoni yo'q endi hammada ham. Saytdan ko'rsanglar bo'ladi. Hattoki saytdan ko'rib zakaz qilishi ham imkoni bor hozir. IKEA'ning o'zini saytiga kirib, hammasini ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Bunisi qanaqa? Oldida shunaqa divanda cho'zilib YouTube'da Abdurasulov Abdulaziz kanalini ko'rib yotsangiz. Skromnosti yaxshi ko'radiganlar uchun qora rangdagisi 8150 lira. Kim loft stilini yaxshi ko'radi? 4186 lira. Loft stilida. Bularni ko'rib turganingizdan tashqari har xil ranglari bor mana. Misol uchun oq. Oq tepa tomoni taxtali, taxta rangi degisi. Qora tepa tomoni taxta rangi degisi. Mana ularni narxi 2699 liradan. Bularni ham narxini bitta-bitta ko'rib ketamiz. 3998 lira. Hozir men sizlarga bo'yini ham aytib o'tib ketaman buni. Yonidagi yashili bo'lsa 3699 lira. Mana bu yoqda kesanglar yozib qo'ygan bo'ladi o'ziga. Yo'q. Yanishdim, tepada ekan razmeri. Mana 81 sm. Eni 47 sm chuqurligi, ya'ni orqasi 212 sm bo'yi, 2 metru 12 sm bo'yi, demak. Ko'rib turganingizlar mana 2 metru 12 sm'lik shu mebelimiz 3998 lira. Aylanishda davom etamizmi? IKEA'da har bir bo'limni o'zini sotuvchisi, ishchilari, yordamchilari bor. Masalan, mana hozir yangi model keldi. Yangi modelda shu bolalar yig'ib showroomga tayyorlab qo'yishyapti. A bu yerda bo'lsa, mana informatsionni bu yerga hozir kelib turib, shunga kelib, menga shu mebelni masalan deylikki, mana mana shu oq mebel
stol stul. Mana mana shu ustidagisi taxta rangida ekan. Menga kul rang qilib beringlar desanglar. Shuni qarab agar to'g'rilab bera oladigan bo'lsa, kul rang qilib qilib beradi. Yoki de boshqa narsalarni ham o'lchamini o'zgartirish kerak desanglar, boshqa narsalarni shu yerda sizdan zakaz oladi. Bu yerda hamma narsani to'g'rilab sizga qilib beradi. Bu addel menimcha ayollarga eng yoqimli addel bo'lsa kerak. Sezgan bo'lsanglar, oshxona jihozlari bo'limi. Shu oshxonadagi mebelimiz, oshxona mebeli 32681 TL. Mexanizmlari hammasi bossiz ochiladigan. Oq rangda. Boyiga yetib o'tganimdek, xohlasangiz borib zakaz berayotganingizda rangini o'zgartirib, o'zingiz xohlagan rangga keltirishingiz mumkin. Chiroyli ekan bu stul ham. Kelinglar, shuni ham narxini ko'rib bering sizlarga. Stulni bir donasi 949 lira. Shuni etib o'tib ketishim kerak. Agar 6 ta olsanglar skidga bor deb qo'yibdi. Agar 6 ta olsanglar yana ham narxidan o'tib beradi. Eng qizig'i YouTube'ga IKEA'ga kirib shunday video olib chiqib deb ayolim bilan birga kirdim. Topa olmayapman endi. Sho'ng'ib ketdi. Ish qilib aravani to'ldir bir narsalar bilan chiqmasa bo'ldi, mashina olib berasiz deb. Ko'rib turganinglar. Oshxona mebeli 8544 lira. Kengisi. Vau. Wow. Yashil rangni yaxshi ko'ruvchilar uchun 25683 lira. Boyiga yetib o'tib ketganimdek, mana yana bir marta eslataman hozir sizlarga. Mana shu har bitta oshxona yoki xona jihozlangan xonalarni qancha kvadrat metr joy olganigacha, santimetrgacha o'lchalgan bo'ladi. Shu ko'rib turganinglar 11 kvadrat metrga to'g'irlab qilingan mana. Kirishga yozib qo'yibdi. Hattoki mana bunisi 10 kvadrat metrga qilingan. Mana. Toshkentda uy sotayotganinglarda kichkina kvadrat bo'lsa, voy adasi, tiqilib qolamiz. Unaqa zamonlar o'tyapti. Mana rivojlangan davlatlarda hammasi kichkina. Ya. Mana o'zlari keldilar va hech nima olmaymiz deb kirganmiz bu yoqqa, bilasana. Hech narsa olmading, lekin qo'ling to'ldirib oldinglar. Vau. Wow. Shahzo mana inshaalloh bizani yangi uyimizga mana shunaqasidan qilamiz. Narxi ham asal ekan lekin. 49535 lira. Narxlar qimmat ekan deysizlar. Bunisiga nima deysizlar? 11780 lira. Shu oshxona mebeli.
boyu 2 metrli bu kitap cavanımız 3575 lira. Yanı dige tok yongak rengi digisi 2140 lira. Bu cavan. Ve nihayet oshxona bo'limidan chiqib yotoqxona bo'limiga keldik. Ko'rib turganingizlar 2749 lira. Bunaqa stilni ham yaxshi ko'radiganlar bor, ha, oramizda. 2349 lira. Tormin 99 lira. Mana hozir menga ayolim syomka jarayoniga yordam beryapti. Shkafni ichiga zo'r ideya qilishibdi. Qani ochgin shazo. Ich kiyimlarini solish uchun polkalar. Dazmollangan shimlarni nimaga taxlab qo'yding deb biroq to'polon qilmaydi yana. Shimlarni osib qo'yish uchun. Bu mebelimizi bosa 2599 lira. Şunga rasa qiziqtirding, ha, odam. Shuni ham narxini aytib keta qolaylik. 9777 lira. Qizlarimiz uchun. Bola jonlar uchun. Mana. Qanaqa chiroyli xona qilib aksessuarlarni IKEA dan olsanglar bo'ladi deb showroom qilib qo'yishibdi. Davom etamiz. Matraslarga keldik. Ko'rib turgan matrasingiz bir kişili 869 lira. Yanıdaki 919 lira. Bula hamasi ortopediski hisoblanadi. İçidagi mahsulotlarga qarab narxi arzon qimmat bo'ladi. Xudo xolisi o'g'limga shunaqa qilib bersam bo'lar ekan mana. Kimni xonasi kichkina bo'lsa, ham dars tayyorlash uchun stol, hamma narsa bor. Ham bu zinadan chiqib, tepada yotib uxlaveradi. Kichkinagina joyi egallagan. Bu mebelimiz bo'lsa 6484 lira. Bugunca syomkamizni tugatishimizga to'g'ri keldi, çünkü telefonimni batareykasi yetmay qoldi, o'chib qoladigan bo'lib turibdi. Agarda kim shu mebellarni ko'rib yoqqan bo'lsa, mayli buniku sotib olarman, butga kelib o'zim ko'rib yoqtirib olarman. O'zbekistonga qanaqa olib ketaman degan savollar bo'ladigan bo'lsa, agar shunaqa savol sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozing. Xudo xolisi logistika bo'yicha Turkiyadan O'zbekistonga yuk olib ketish bo'yicha darslik, video, vlog, blog tayyorlaymiz degan umiddaman, xudo xolisi. Yana ko'rishguncha, Abdurasulov.